Malibu qotil desak adashmagan bo'lamiz. Bo'ladi, chunki Malibu'dan tezroq Rasputin. Aziz obunachilar, O'zbekistonga yangi kirib kelgan gibrid avtomashinasi. Nima deysiz? Yangi avtomashinalar kirib kelishni boshladi. Tayyor rastamoshka bo'lgan ushbu avtomashinalarimiz xudo xolasa bazaga kirib kelishni boshladi. Tekshirib sekin-sekin olib kirishyapti. Xudo xolasa video davomida hamma ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Yangidan yangi avtomashinalar kirib kelgan. Xudo xolasa premyera qilib chiqaramiz xudo xolasa. Aziz obunachilar, O'zbekistonga yangi kirib kelgan gibrid avtomashinasi. Ko'ringlarchi do'stlar, ushbu avtomashinamiz Bestun Honchi saloniga kelgan ekan. Birinchilardan sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz do'stlar. 3 litr benzin bilan qancha yuradi? Bu 3 litr benzin bilan qarang. O'zi bu gibrid texnologiyada. Qarang, 60 tezlikgacha, 60 tezlikgacha biz to'liqligicha to'xtib yurishimiz mumkin. Ya'ni 100 km bosishimiz uchun 60 tezlikgacha yurdik, tokda yurdik. Keyin 60 dan keyin 3 litr, 4 litr atrofida benzin sarflaydi 100 ga. 100 ga. Ya'niki bu avtomashinamiz hozir ketayotgan joyda ham ushbu avtomashinamiz o'zini o'zi zaryad qiladimi? Albatta, o'zini o'zi bemalol zaryad qiladi. Ikkov benzinni qancha ichadi, Islomjon? 5 ta yoki 4 ta. Bu mana stakanni suvdan ham o'chirgan, bo'lib 3 litr. Gap yo'q. Eng qiziqarli tomoni do'stlar, mana bu avtomashinada segmentiga bog'liq avtomashina qaysi avtomashina deb o'ylaysiz? Endi kuzatuvchilar ham bilib turibdi, narxi qarang. Buni narxi 36 ming turadi. Salonimizda rasmiy distributorimiz 36 ming qilib baholandi. O'zbekistonda mali olishingiz mumkin, misol uchun. 36 mingga. 36 mingga. O'shanda ham yurganini. Xo'p, yurganini. Lekin bu avtomobil nafaqat benzinda harakatlanadi va tokda ham harakatlanadi. Ham tokda? Ham benzin, ham tokda, ham komfortli mashina, ham yumshoq mashina. Xullas, bir gap bilan aytadigan bo'lsak, 15 litr bilan Toshkentga borib kelsak bo'lavarar ekan-da. Albatta. 100 litrga 15 litr sarflaganda siz butun boshli Toshkentga kelib ketishingiz mumkin. Tushunarli. Vodiydan misol uchun. Bunda oldida kameramiz bor ekan, ushbu avtomashinamizda ko'rishlari mumkin. Buni yana bitta jihati bor-da, bu gibrid texnologiyasi orqali ishlaydi. Kimdir o'ylashi mumkin, tokka zaryadlaysiz. Yo'q, bunda tokka zaryadlamaysiz. Qiziq tomoni ham mana shunda, qarang. Tok bilan yuradi, lekin tok zaryadlamaysiz. O'zini o'zi zaryadlab ketaveradi. Tasavvur qiling. Ya'niki, hozir men bir o'tgan yili ko'rgan edim, xuddi shunaqa avtomashinani 3 litr bilan 500 km yuradigan benzinni quyadi. 3 litr. 3 litr quyadi. 500 km yuradigan. Lekin puli qimmat edi. Ha, albatta. Bu Toyota texnologiyalarida ko'rganmiz, Toyota mashinalarida qimmat 60 ming, 70 ming atrofida bo'ladi unaqalar. Lekin ular alohida tok ham qilish kerak edi. Ko'p puli ko'rganmiz. Lekin bunga alohida tok zaryadlamaysiz. Shundoq qilib benzin bilan yurasiz, zaryadkasi kamaydimi, o'zini o'zi kuch berib ketaveradi, tok berib ketaveradi. Mana shunaqa ishlab chiqarilgan. Azizxon, nima deysiz? 3 litr benzin bilan o'zini o'zi zaryad qilib borgan. Tokka chiqib o'tirmiz ekan. Buni ajdodli motorini ko'raylikchi, qanaqa holatda ekan. Hozir ko'rsatiladi do'stlar. O'zim ham qiziqib ketyapman qanaqa motor borligiga ushbu avtomashinamizda. Qani bu kompaniyani hadavoy sistemasi ham o'ta epika mingan odamlar biladi. Epikaga taqqoslasak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, yumshoq mashina. Yumshoq. Yo, hali bunaqasi bo'lmagan. Gap yo'q. Hali bunaqasi bo'lmagan. 1.5 turbina motor. O, ham turbina. Turbina motor. Bu yoqda esa o'sha aytganimiz, ya'ni elektr gibrid manaqasi vazifasini bajaradigan mana shu sistemasi mana shu joyda joylashgan. Qarang, sim ketgan bu qarab. Mana shu joyda zaryadlaydi, tok hosil qiladi va o'ziga kuch quvvat berib rasxodimizni hamma eshitdi ekanda. Mana shu. Odatda motorimiz mana bu bo'lardi, lekin bunda mana bu ham qo'shilgan. Ya'niki bu siz yurmaydi degani. Endi o'z-o'zidan savol kelib chiqadiki, zapchasimiz qanaqa bunda? Albatta, endi bizani mashina sotamiz. Masalan, 2-3 yildan beri rasmiy ravishda avtomobillar savdosi bilan shug'ullanyapmiz. Birinchi navbatda bizda zapchaslari keltiriladi. Undan keyingina aynan mashinani o'zi keltiriladi. Ya'ni hozir ushbu avtomashinamizni
vodiyda bo'lamizmi, vohada bo'lamizmi, O'zbekiston territoriyasida bo'lgan bo'lsak, mabodo topolmasak, call centerga telefon qilsak. Albatta. Bir zumda yetkaziladimi? Xudo xolasa shuning imkoniyati bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p, ushbu avtomashinamizga qanaqa aksiyalarimiz bor? Endi bu avtomobilimiz o'zi yangi keldi. Xudo xolasa O'zbekiston bozorida adashmasam kecha kechpayt kelgan-a bu? Ko'p bo'lmadi. Kecha videolarini tashlashganida, gruppaga tashlashganida o'sha yerda ko'rgan edim. Trailerda tushib kelayotgan videosini ko'rgan edik. Xo'p, endi salon qismiga sayohat qilsak, sizni ay tomondan olsak, biz bu tomondan o'tamiz, do'stlar. Mana. Yu. Oo. Yerimiz kojada do'stlar bo'lganda ham polnosti neobichni ishlangan ushbu avtomashinamiz. Bu yerlarimiz koja. Gap yo'q. Kojami polni? Qarang. Odatda red line deymiz, lekin bunda yellow line deb qo'ygan. Yellow line. Ha. Yangi anaqa atama kirib borish mumkin hozir. Chunki qarang, juda ham yarashganda, lekin qarang, neobichni chiqqan. Neobichni chiqqan. O'sha oldilarda ham Max yozuvlari bor. Aha. Max yozuvlari ham o'sha gibrid Max texnologiyasi orqali Mac yozuvlari bor. Ular ham o'sha texnologiyalarni bildirib turibdi. Qarang, yumshoq joylari. E'tibor bering. Audio sistemasi jamo bo'ladi. Jamo degan audio sistemam bor. O'shani audio sistemani qo'yganingizda xuddi kinoteatrda ketgandek o'zingiz tasavvur qilasiz. Buni hozir to'r yoqdan bir xil ovoz keladi deganida. Albatta, shunaqa. Texnologiyasi zo'r. Audio sistema jamo sistemasi. Yumshoq, qattiq joylar deyarli uchramaydi. Mana bu joylar ham qo'lingiz tegadigan joylar, asosiy qismlar. Hozir men bitta narsa taqqoslash beraman-da. Malibu'ga o'tirganda juda ham kengda. Bu ham undan qolishmasa ekan. Undan qolishmaydi. Keyin va ko'rishlaring mumkin. Eng oxirgi texnologiyalar ishlatilgan bu yerda. Bu yerda ochiladimi? Ochiladi. Pasport, dokument, mana hisob qo'ysangiz bo'ladi. Ha, xotinlar dollar yashirsak bo'lar ekan. Gap yo'q. Mana bu ham anaqa neobichni qilingan. Oo. Xohlasangiz biror nima qo'yib qo'ysangiz, patsakanlik o'rniga boshqa narsa qo'ymoqchisizmi? Uni yashirib qo'yasiz. Pastakanlik kerakli bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa chiqarib qo'yasiz. Xitoy nimalarni o'ylab topmaydi? Ha, nimalarni o'ylab topmaydi dedik-ku. Gap yo'q. Yo, ana. Chuqurligiga e'tibor bering. Va bu bemalol. Endi siz aytgan boyagi konditsionerimiz mana shu yoqqacha yo'naltirilgan bo'ladi. Ya'ni u mashinadan bu mashinaga o'tdi maqsadda. Mana shu yoqqa o'tdi. Konditsionerimiz bor buni ichida. Konditsioner funksiyasini bajaradigan funksiyamiz bor. Albatta, mana shu orqali bu yoqdagi havoni konditsionerdagi yoqqan yoqqan kelaveradi. Tushunarli. Yumshoq, ham charmlari ustidan ham yumshoq, qo'lingizga yumshoq turadi. A displey to'g'risida ma'lumot beradigan bo'lsak, displeyimiz full HD formatdagi, qarang, bort kompyuterda ham to'liq ma'lumotlar ko'rsatilgan. Mana bu joyda zaryadlashni ham ko'rsatdi. O'zini o'zi yurgan vaqtida zaryadlab bu tomonga akkumulyatorga quvvat yetkazaveradi. Alohida to'q qilmaysiz, buni noylangan hisobiga bo'ladi. Ya'ni monitorimizda ham hatto qarang, konditsionerimizda modlarigacha bo'ldi, ya'ni rejimlari bor. Nima qanaqa bo'lishi mumkin? Masalan, chekadigan odam chekadigan belgisini bosib qo'ysa, ozgina ochib qo'yadi. Hattoki tomdan ham. Tomdan ham ochib qo'yadi. O'ta aqlli ekan-da shunda. Baby rejimi bor, masalan. Baby rejimi? Baby rejimi, masalan, uni bosib qo'ysangiz, bola bilasizki, skvezdagi, ya'ni havolanishni yaxshi ko'rmaydi, shamollab qolishi mumkin. Bu holatda esa eshiklar qanaqadir yopiladi. Ya'ni bloklanadi. Mana shu narsalarni ham hisob qilgan. Siz shunchaki konditsionerni qaysi rejimda ketishini o'zingiz qaror qilishingizgina bo'ldi. O'shandan keyin bo'ldi. Sizda ketaveradi hisoblangan. Hozir agar oldidagi odamga deylik, orqadagiga yana ham yengil bo'lib, detski bo'layotgan bo'lsa, yana ham yengil berar ekanda. Ha, albatta shunaqa bo'ladi. O'zingiz rejimda sport eko rejimlari bor. Mana bu joylar ham sensor. Audio sistemalari shunaqa zo'r chiqaradi. Sizda konditsionerlar nima kolonkalari вообще jamo sistemasidan foydalaning. Jamo sistemasidan foydalaning. Endi bu yerga kelgan bo'lsak, do'stlar, mana luklarimiz. Luklarimiz ham bor. Bu yerga atki qo'yadiganimiz. Aha. Svetilnik. Svetilniklarimiz bor. Oho, orqa tomonini ochib qo'yishingiz yo'q. Panorama katta, kim panoramamiz bor. Kattakon kirishkamiz ham bor ekan. Qo'lni ochinchi hozir. Gap yo'q. Oldida hattoki setkasi ham bor ekan. Xuddi Malibu'larga o'xshar ekanda. Ha. Komfort ham shunga yarasha. Bu avtomashinamizga qanaqa aksiyalarimiz bor?
Ya hazır kunda bular o'zi yangi kirib keldi. Hozircha taksilarimiz belgilanmagan. Tushunarli. Endi bagaj qismini ham bitta ko'rsatib kelsak sizlarga do'stlar, orqa optikalarini ko'rsatamiz hozir. Mana do'stlar. Orqadan ko'rinishlar. I to'xtaganda bitta ko'rib olaylik, bitta to'liq ko'rib olaveraylik. Mana do'stlar. Bu yerga e'tibor bermaysizlar, laklenkasi bor. Laklenkasini yetsak, yana ham ochiladi ushbu avtomashinamiz. Ha, buni rangida, pulida farq qilmaydimi? Yo'q, yo'q, rangiga, puliga farq qilmaydi. Mhm, tushunarli. Knopkani bosiladi, zaytli vid kamerasi bor ekan, shuni ko'rsatdim. Buni ichida zavodskiy poliklari bilan kelgan. Yo'q, qozonmi bu? Ha? Yo'q, ana. Qozon hammasi zavod. Kovriklarimiz bor ekan. Yana bo'lganda ham koja. Koja. Bu. Hozir komplektida antifriz ham bormi? Ha, albatta. Yo'q, antifriz ham bor. Mana yuqoranikini ham hatto qo'yishgan ana qadar. Kovriklari. Ha, bu yerda ham koja. Mhm. Bunaqa nimalik? Qattiq plastik. Ha, qattiq plastik. Suv chiqarmaydigan, o'tkizmaydigan. Ha, tushunarli. Biron narsa oqib ketmasin. Yo, metta akkumulyator. Akkumulyator, zapaska akkumulyatorlarigacha bor. Hozir balonimiz teshilib qolgan bo'lsa, shunday ham edim. Mana suyuqlik orqali o'sha suyuqlik sovurasiz. Bunaqa joyini mahkamlaydi. Yo, ana do'stlar. Xuddi elektromobillarda odatda shunaqa bo'ladi. Bu ham mana shunaqa texnologiyadan. Texnologiyadan foydalangan. Xo'p. Mana bu tomondan, yon tomondan dizaynlari do'stlar. Hozir bu benzinligi ham bor, to'g'rimi? Albatta. Xohlasa benzinda yuradi, xohlasa elektr dvigatel desa ham bo'ladi, benzin dvigatel desa ham bo'ladi. Shunday desa ham bo'ladi, chunki ara endi avtomatik o'tib ketadi aslida. Aynan mana shu Max avtomobilimiz benzinda to'liq benzinda harakatlanadigan turi ham mavjud. Ya'ni tanlov bor. Sizga gibrid kerakmi yoki benzinda yuradigani kerakmi? Lekin misol, turlari bor. Ya'niki benzinda yuradigani ham bormi? Ha, albatta. Mana shu Ilus Max kompaniyasi o'zi Nissan bilan hamkorlikda chiqaradi buni. Bizga benzinligini hamda gibrid, mana bu gibrid texnologiyasini ham taqdim etyapti. Tushunarli. Bu avtomashinamiz hozir bir narsani eshitdimki, oldiga o'tib olgan bo'lsam sizlarga do'stlar, ushbu avtomashinamiz Malibu qotili desak adashmagan bo'lamiz. Bo'ladi, chunki Malibu'dan tezroq va rasxodkam. Hozir 9 sekundda 100 ga chiqadimi nima Malibu? Ha, shu atrofda chiqadi men. A bu avtomashinamiz 6 sekundda 100 ga chiqadi. Albatta, 6 sekundda deyarli 100 ga chiqib bo'ladi. Mana shu. Ya'ni sinadilaymi buni? Albatta, sinab. Realni narsami? Realni shu atrofda bo'ladi. Qarang, bunda nima uchun bunaqa bo'ladi? Chunki bu boshlang'ich tezlikda faqat tok bilan oladi. Tok bilasizki, elektromobillar tez bo'ladi. Mana shuni hisobga bu avtomobil tez va chaqqon ham komfortli hisoblanadi. Mana bularga qaraganda. Hozir eng yuqori tezligi qancha? Bu 220 o'zimizda odatiy 220 atrofida tezlikka chiqadi. Tushunarli. Promoy telefon nomerlariga telefon qilasizlar do'stlar, Telegram orqali ham bemalol aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. To'liq ma'lumotni xodimlar yana bir qator berishadi. Buni ham test drive'ini xudo xolasa chiqaramiz do'stlar. Sog' bo'linglar. Sizga ham kattakon rahmat, akajon. Omon bo'ling.